Alaykum, oyijon. Aytgan hamma narsalaringizni oldim. Qayningizni yaxshi ko'rgan qizini birov olaman deb uzatib yubormasin deb, mana to'yni boshladik. Mana bunaqa qilib 3ma 3 qilib ko'ryapsiz, bolam. Endi sizga iltimosim bor. Endi tillalarni ololmadim, mana bu tillalaringizni berib tursangiz, bolam, to'ydan keyin сразу olib beraman yana kelinni qo'lidan yechib. Voy, oyijon, shunga siqilib o'tiribsizmi? Tilla topiladigan narsa. To'y o'tsa, albatta olib beraman, bolam. Man tushunganingiz uchun rahmat, bolam. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, oyijon. O'rganib qoldingizmi bizani xonadonlarga ham? Qiynalib to'y qildik, bolam. Endi gapim bor, nima deyishni bilolmayapman sizga hozir. Tinchlikmi, oyijon? Yo'q, bolam, tinchlik. Endi ochig'ini aytaveramanda, mana opangizlar, ovsiningizlar, 12 yillik kelinim mana shunaqa qiynalgan paytlarimda yonimda bo'ldi, bolam. To'y paytida sizga tillalar ololmadim. Shu qo'lingizdagi sizga taqqan tillalarim mana shu kelinimdan olib turuvdim, bolam. To'ydan keyin olib beraman qaytarib sizga, qizim degandim, shundoq qo'limga berdi, bolam. Shuni berib yuboringlar egasiga. Hali o'g'lim sizga undan zo'rini olib beradi, o'qishlarni bitirib olsin. Shu zo'rlamidi, oyijon? Mana. Xudo xohlasa, o'g'lingiz ishlab, pullar ko'p bo'lsa, sizga ham, menga ham olib beradilar. Voy bolam, nima deyishni ham bilmayman o'zim. O'rgilay bolamdan, xudo degan ekanman, shunaqa yaxshi qizlarni kelin qilgan ekanman. Bular manga kelin emas, qiz ekan. Sizlarni ham kelininglar shunaqami? Sizlarga qiz bo'lib ketganmi?